Tilimizni rivojlantirish borasida muayyan qonunchilik tizimi yaratilgan. Davlat tilining nufuzini va mavqeini oshirish borasida ko'plab davlat tuzilmalari faol hissa qo'shmoqdalar ushbu jarayonga. Chindan ham va bu jarayonda yuqorida e'tirof etganimizdek, so'z mulkining sultoni Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizning hissalari juda katta va bu haqda batafsil ma'lumotlarga ega bo'lish maqsadida biz studiyamizga mehmonlarni taklif etganmiz. Ular bilan ishonamizki, mazmunli suhbat quramiz va go'zal bir ma'lumotlardan boxabar bo'lamiz. Demak, mehmonlarimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Urganch davlat universiteti dotsenti, filologiya fanlari doktori Abdulla aka O'rozboyev hamda ularning yonlarida Urganch davlat universiteti filologiya va san'at fakulteti doktoranti Shahzodbek Matnazarovlarni bugun studiyaga taklif etganmiz. Kun xayrli bo'lsin. Avvalo bugungi sana munosabati bilan sizlarni ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Sizlarni mana shu bayram dasturimizda ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Abdulla aka, Shahzodbek, xush kelibsiz. Albatta, bayram bilan sizlarni chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Haqiqatda bugun o'zgacha kun. Ayniqsa, adabiyot, mana shu filologlarimiz uchun alohida kun desak to'g'ri bo'ladi. To'g'ri emasmi, Abdulla aka? Albatta. Assalomu alaykum. Albatta, til bayrami, ya'ni davlat tili bayrami dunyoning barcha xalqlariga hamda dunyoning barcha millatlariga nasib etmagan bir bayram. Bizning tasavvurimizda har bir xalqning o'z tili o'z qo'lida, uning rivojlantirish imkoniyatlari o'zlariga bog'liqdek ko'rinadi. Lekin bunday baxtga muyassar bo'lgan tillarning soni juda cheklangan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, dunyoda 7000 ga yaqin til bo'ladigan bo'lsa, ularning atigi 178 tasigina davlat tili bo'la olgan tillar. Vaholanki, davlatlarning soni 200 dan ortiq bo'lishiga qaramasdan, bir necha davlatning davlat tili bir til bo'lganligi bois, mana shu davlatlar soniga kiradi. Endi shu bilan birgalikda bizning qonimizga bir musobaqaga maftunlik singib ketgan. Mana shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, dunyoda biz qaysi masalalarda nechinchi o'rinda ekanligimiz ko'plab qiziqtiradi. Endi shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, tilimizning dunyo tillari miqyosida, ya'ni mana shu 7000 tilning o'rtasidagi mavqei dastlabki 50-talik tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra 34-chi yoki 40-chi o'rinda turadi. Bu degani juda yuqori mavqe. Vaholanki, bizning katta ko'pchiligimizda tilimiz dunyo tillari ichida eng yuqorgi mavqelarning birida ekanligi ko'pincha xayolimizga ham kelavermaydi. Demakki, biz mana shu imkoniyatni yaratib bergan, tilimizni bu qadar dunyo miqyosidagi mavqeini mustahkamlab bergan ajdodlarimizdan xursand bo'lishimiz kerak va ularning tilimizni rivojlantirish borasidagi xayrli va ezgu ishlarini muttasil davom qildirishimiz mas'uliyati turibdi zimmamizda. Albatta, endi Shahzodbek yuzlarimizda. Shahzodbek, avvalo bugungi sana munosabat bilan sizni muborakbod etamiz. Va ayni Alisher Navoiy haqida biz hozirgina lavhani efirga uzatdik. Ayni Alisher Navoiy o'zbek tilining adabiy tilini shakllantirishda qanday muhim ahamiyatga ega va qanday hissalarni qo'shgan? Keling, dastavval shularga to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum. Alisher Navoiy o'zining nafaqat shoh asarlari bilangina adabiyotimizga hissa qo'shibgina qolmay, balki tilimizni, turkiy tilimizni nazariy jihatdan ham boyitgan hisoblanadi. Xususan shu o'sha davrdagi tarixchi Xondamir hech kim turkiy tilini Navoiydek yaxshi, Navoiydan yaxshiroq bilmagan va nazm durlarini undan yaxshiroq sochgan emas kabi fikrlarni ham aynan bejiz bermagan. Alisher Navoiy o'z ijodini, hayotini turkiy tilni rivojlantirishga, o'sha davrda keng qamrovli hisoblangan fors tili bilan raqobatbardosh til ekanligini ko'rsatishga, turkiy tilni qanday bir go'zal til ekanligini taronim etishga o'z umrini sarfladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Turkiy tilni bir grammatik jihatdan ham, nafaqat bir badiiy adabiyot mashhur asarlar, abadiyatga muhrlangan asarlar bilangina qissa qo'shibgina emas, balki turkiy tilini grammatikasiga oid fikrlar bilan ham bizlarga hozirgacha bir dastur amal bo'lib xizmat qilib kelyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Nafaqat turkiy tillarning taraqqiyoti, balki turkiy xalqlarning, ularning madaniyatining, qadriyatlarining ham rivojida Alisher Navoiyning o'rni beqiyos.
Şimdi Alisher Navoiy bir qancha asarlar ham yozgan. Tilimiz to'g'risida, tilimizning boyligi to'g'risida, uni rivojlantirish borasida. Shular shunday asarlar qatorida Muhokamat ul-Lug'atayn asarini aytishimiz kerak. Bu asar o'zbek tilimizning taraqqiyotida nechog'lik muhim o'rin tutadi. Qolaversa, bu asar orqali u qanday muhim g'oyalarni ilgari surgan. Alisher Navoiyning Muhokamat ul-Lug'atayn asari ikkita til, ya'ni O'zbek, Turkiy til va Fors tilini qiyoslash asosida yozilgan asarlar hisoblanadi. O'sha davrda Fors tojik tili O'rta Osiyoda necha ming yillar davomida shu o'zining hukmronligini o'rnatib kelayotgan bir til sifatida mashhur bo'lgan. Hattoki yosh ijodkorlar ham o'z Turkiy tilisi bo'la turib, ona tilisi bo'la turib, o'z asarlarini ustozlarining shu nazariga tushish sababidan ham Fors tilida ijod qilganlar va Alisher Navoiyning bu yerdagi ham bitta xizmatini e'tirof etish kerak. Husayn Boykaroga o'sha davrda yosh ijodkorlarning turkiy tilda ijod qilinsin mazmundagi bir farmon e'lon qilinishi ham aynan Alisher Navoiyning nomi bilan bog'liq hisoblanadi. Muhokamatul Lug'atayn asarida O'zbek tili va fors tilini qiyoslash barobarida o'zbek tilining qanaqa darajada bir rivojlangan turkiy tilning rivojlangan til ekanligini bir ko'rsatib bergan o'rinlar ham ko'plab uchraydi. Xususan fors tilida bizda hozirgi kunda dunyo tilshunosligida lakuna degan atama mavjud, ya'ni bir tilda bor bo'lgan so'zning boshqa bir tilda ekvivalenti mavjud bo'lmasligi bu lakuna hisoblanadi. Bu dunyo tilshunosligida 20-asrning 70-80 yillaridan bu amal qilganda. Lekin bu aslida necha asrlar oldin Alisher Navoiyning shu turkiy til va fors tilini solishtirish mobaynida paydo bo'lgan shu lakunalarni ham misol qilsak bo'ladi. Masalan, turkiy tilda ko'z so'zining sinonimi fors tojik tilida bor. Turkiy tildagi qosh so'zining sinonimi fors tilida bor, lekin shu ko'z va qosh oralig'idagi joyni biz turkiy tilda qadimdan qaboq so'zi orqali ishlatib kelganmiz va shu masalan bir misol tariqasida aytyapmiz. Shuni Alisher Navoiy shu fors tojik tilida aynan bu ekvivalenti bo'lmagan lakuna ekanligini bir quyidagi misrasi orqali ham aytib o'tgan. Mingizlari gul, mijjalari xor, qaboqlari keng, og'izlari tor kabi jumlasi orqali shu qaboq so'zining aynan fors tojikda emas, faqat shu turkiy tillarda mavjud ekanligini go'zal satrlar ila tarannum etgan. Albatta. Endi Kerim Abdulla aka, sizga yuzlanamiz. O'zimdan bu savol shaxsiy savol. Aynan hozirda endi farzandlarimizni ko'p chet tillariga o'qitish hozir jarayonlari ko'plab uchramoqda. Ya'ni o'sha ingliz tili, chet tillarini o'rgatish borasida ko'p sa'y-harakatlar amalga oshirmoqda hozirgi kunda. Lekin bitta yaqinda ma'lumotga ko'zim tushdi va bundan juda ham faxrlandim. Farzandlarimiz eng avvalo ona tilimizni o'qitish kerak. Chunki uni fikrlashi qaysi tilda o'qitilishiga bog'liq. Fikrlashi shu darajada o'sadiki, masalan, chet tillarni o'rganganda uni dunyo qarashi chet davlatdagi kabi singari uni qarashlari shakllanadi. Aynan o'zbek tilini hozirda siz faoliyat yuritayotgan jabhada o'rganish jarayonlari qanday ketmoqda, yoshlarga o'rgatish jarayonlari, masalan, tushunmaydigan so'zlar bo'lishi mumkin. Ustozlardan, ustoz sifatida sizdan ham ko'p kelib shogirdlar so'rashi mumkin-da. Ularga qanday tavsiyalar beriladi? Qanday adabiyotlarni o'qishlarini maslahat berasiz? Albatta, juda katta bir muhim ijtimoiy masala haqida so'z ochdingiz. Haqiqatan ham juda bir mashhur bir misol bor. Yaponiya tibbiyot professori, Tokyo tibbiyot universiteti tibbiyot professori Tadanado Sonoda o'tgan asrning oxirgi choragida 15 yil davomida tajriba olib borgan va mana shu 15 yillik tajribaning natijasi shu bo'ldiki, inson qaysi tilda so'zlaydigan bo'lsa, uning qaysi til ona tilisi bo'ladigan bo'lsa, uning tafakkuri va dunyo qarashi mana shunga ko'ra shakllanadi. Hattoki uning qaysi qonga mansubligi, qaysi millatga mansubligi keyingi masala bo'lib qolar ekan. Shuning uchun ham bizning millatdoshlarimiz o'zbek tilida til chiqargan bo'lsa, ona tili o'zbek tili deb biladigan bo'lsa, biz bilan millatdosh, aks holda u o'zi til chiqargan tilga bo'lgan xalq bilan millatdosh bo'lib qoladi. Va shuning uchun ham demakki
biz eğer farzandlarimizga ona tilini birinchi navbatda o'rgatmas ekanmiz, ularga ona tilida fikrlashni o'rgatmas ekanmiz, erta indin ular biz bilan ham fikr bo'lmasa, ya'ni soddaroq qilib aytganda bizni yo'rig'imizga yurmaydigan bo'lsa, bundan hech qanday ajablanmasligimiz kerak va bu masalada faqat va faqat o'zimiz aybdor bo'lamiz. Shuning uchun ham bugungi kunda yoshlarimizni ona tiliga bo'lgan e'tibori, tilimiz haqidagi har bir so'rovi bizni xursand qiladi. Nima uchun deganda, o'z tiliga e'tibor berayotgan yoshlardan ertaga indin nimanidir umid qilish mumkin. Aks holda mana shu umidlarimiz puchakka chiqadi. Shuning uchun asosiy masala bizda ko'pincha ma'lum bir so'zning kelib chiqishi, nima uchun mana shu so'z ishlatiladi, ya'ni bu tilshunoslik termini bilan aytganda etimologiyasi xususida yoki ismlarning ma'nolari xususida bo'ladi va bugungi kundagi asosan qo'shiqlarning matnlari, ularning she'rlari deyish ham juda qiyin, shular masalasida bo'ladi va biz ularning savollariga imkon qadar batafsil va atroflicha javob berishga harakat qilamiz. Sababi har bir so'zning zamirida millatning tafakkuri yotibdi. Mana shu söz, bir sözünü anlayışımız bizim tefekkürümüzün kengeyişine, bir sözünü yok atışımız ise tefekkürümüz şu derece tarayışına olup geledi. Şunun için öyleymen ki yaşlarımız öz tillerine itibarlı buluşu bizim gelecekte ümidimizin yanında müstahkemleri. Elbette. Navoiy hazretleri bekar geçişmege aynen tilge itibar bu, ilge itibar diye çıralı cümleleri var. Aynen. Eline tefekkürü hemen aşı uzunu ona tilde gapırışı. Oşu şairlerin de tabiri var. Aynen. Onalarga kıyaslanadık ona tilimiz. Allah inam etken cemiki nimetlerge uşu bu zat-ı şeriflerinin namını konuşup etmemiz. Ona yer, ona tabiat, ona tilimiz. Ushbu ona tilimizni asrab avaylash borasida hozirgi kunda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Albatta, birinchi navbatda ular bu qonunlarning tizimlari boshqa-boshqalar hammamizga yaxshi tanish bo'lganligi uchun ularni takrorlashni uncha ehtiyoji yo'q, lekin o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha 2020-2030 yillarga mo'ljallangan davlat dasturi haqida so'zlamasdan ilojimiz yo'q. Albatta. Mana shunda rivojlanish konsepsiyasi bor. Mana shu rivojlantirish konsepsiyasi bo'yicha belgilangan ishlarning katta bir qismi, yirik bir qismi amalga oshirilyapti. Jumladan o'zbek tili izohli lug'atining joriy alifbomizda, ya'ni latin alifbosiga asoslangan o'zbek yozuvida 6 jildda nashr qilinishi, o'zbek tili sinonimlari katta lug'atining nashr qilinishi va juda ko'plab soha lug'atlarining nashr qilinishi sohadagi rivojlanishni dalolatlaridan biri hisoblanadi. Shu bilan birgalikda mana Urganch davlat universitetida ham olib borilayotgan faoliyat natijasi olarak o'zbek tilining rivojiga juda katta bir hissa qo'shilmoqda. Xususan mana universitetimiz qoshida faoliyat olib borayotgan ixtisoslashgan kengashda mana 4 yil bo'lib qoldiki, ko'plab yoshlarimiz filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, ya'ni PhD ilmiy darajasiga ega bo'lmoqdalar. Shu bilan birgalikda eng muhim masala, demak, yoshlarimizga savodxonligini oshirish, ya'ni har bir so'zning yozilishiga nihoyatda diqqat qaratishimiz. Bugungi kunda aytishimiz mumkinki, masalan, T deb yozib Z deb o'qiydigan ingliz tilini shu darajada ixlos bilan o'rganayotgan ekanmiz, har bilan harni farqiga ham borish lozimligini, birinchi navbatda o'z tilimizga e'tiborli bo'lishimiz kerakligini o'zimizning shaxsiy namunamiz bilan ko'rsatib berishimiz kerak. Albatta, qanday boy, qanday go'zal tilimiz bor. Albatta, so'nggi yillarda mana shu tilimizni rivojlantirishiga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Buni ayniqsa tilshunoslar, filologlar, mana shu soha mutaxassislari juda yaxshi bilishadi. Ishonamizki, bu jarayonlar davom etadi va mana shu jarayonlarga hissa qo'yishda sizlar ham davom etasizlar. Abdulla aka, Shahzodbek, tashrif uchun rahmat. Bugungi ayyom, bugungi bayram sizlarga yana bir bora muborak bo'lsin deymiz. Barchamizga muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Dasturimizni lavha bilan davom ettiramiz, hurmatli yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Tilimiz nafaqat xalqimizni maftun etgan, balki xorijlik, chet ellik olimlarni ham maftun etgan deya ayta olamiz. Hozirgi lavhamizda aynan chet ellik, xorijlik olimlarning o'zbek tilida so'zlashishi va o'zbek tilimiz haqidagi fikr mulohazalaridan bahramand bo'lamiz. Marhamat. Xohish bo'lsa, ellik yoshdan keyin ham til o'rganish mumkin.
Koreys professor bilan o'zbek tilida suhbatlashdik. Kvan Yu-Yon, koreyalik tilshunos olim. U o'zbek xalqining tili, madaniyati va adabiyotini koreys xalqiga yetkazishda katta hissa qo'shib kelmoqda. Shu bilan birga koreys madaniyati va tilini o'zbek yoshlariga ham o'rgatadi. Bir necha tillarni biladigan filolog 45 yoshdan boshlab o'zbek tilini ham o'rgangan. Oldin Toshkent shahridagi universitetlarda o'z faoliyatini boshlagan. Hozir esa viloyatimizdagi Ma'mun universitetida koreys tili va madaniyatidan dars beradi. Ben Koreya'da Daegu şehirden tuğulgen idi. Keyin okuşuge Seoul International University'de okuyan idi. Şundan keyin Uzbekistan'a gelip Uzbekistan University'den ben dersi, Taşkent'da dersi veregen idi. Keyin ki işte Ma'mun University'ye gelip onları bilen hendi dersi kılıyam. Siz hozir mana koreys tilida dars o'tyapsiz, lekin o'zbek tilida juda ham chiroyli gapiryapsiz. O'zbek tilini qayerda o'rgansiz? O'zbekiston kelganimda Toshkentda turibdi. Toshkentdan men o'zbek tilini o'rgangandim. O'zbek tili juda koreya tili bilan o'xshaydi, madaniyati va ham bir xil bo'lib, juda qiziqib o'qigan edi. Ustozlar bor edi. Nijami institutidan o'qigan edi. Keyingi Jahon til institutidan Tomnalar menga dars bergan edi. O'zbek tilini qaysi jihatlaringizda ko'proq yoqadi? O'zbek tillari koreya tili madaniyati va grammar juda o'xshaydi. Madaniyat ham o'xshaydi. Shuning uchun juda qiziqib men o'qigan edi. Hozir bu yerda koreys tilini o'rganadigan o'quvchilaringiz ko'pmi? O'zir koreya tilini o'rganaman degan bolalar ko'pdi, talabalar ko'p. Endi ulardan men yaxshi qilganlarini tanlab, ularga maqsadiga, darajaga men nima u dars bermoqchi, nima topi bo'lishigami, Koreyaga yana o'qishigami, yordam beramanda. Nima Koreyadagi institutlari Koreya til yaxshi qilgan O'zbek nima universitet bo'lsa, ular ham qiziqayapti. Shuning kelib hamkoro qilishiga, MOU-mi, memorandum qilishiga ular qiziqib shunaqa qiladilar. Hozircha Koreya til ular yaxshi qilsin. Yaxshi qilsa Koreyadan mehmonlar ham keladilar, institutlar ham donlar kelib, shuncha Koreya til o'rganadi desa, ular o'zining institutlari ularga tanishtiradi. Bo'zidan grandi ham, magistr ham shuna qabul qilish uchun kelishi mumkin ular. Olimning fikricha, O'zbekistonda yashagan vaqtida u o'zini chet ellik, begona deb his etmagan. Sababi xalqimizning o'xshash tomonlari juda ko'p. Faqatgina insonlarning yuzi boshqacha deydi u. Professorga yoqqan eng yaxshi urf-odatlarimizdan biri bu kattalarga bo'lgan hurmat va e'tibordir. Ikkinchisi bu jamoa ichida hamkorlik qilish, bir-biriga yordam berish. Bunga ham talabalar orasida guvoh bo'lgan ekan. Navbatdagi mehmonimiz Turkiyaning Ko'hna shahrida tug'ilgan. Oliy ta'limni Istanbulda olgach, universitetda ilmiy izlanishlar boshlagan. Hozirgi kunda Kemal Yavuz Ataman ijtimoiy fanlar doktori. U nafaqat Turkiyada, balki O'zbekistonning bir qator universitetlarida tasavvuf adabiyoti fanidan dars berib kelmoqda. Professor o'qituvchilar mobil almashinuv asosida Samarqand, Toshkent shahri universitetlarida o'z malakasini yoshlarga o'rgatgan bo'lsa, bugun Urganch davlat universitetida ish faoliyatini davom ettirmoqda. Turkiyalik tadqiqotchi va yozuvchi Kemal Yavuz Ataman bir qator asarlari bilan kitobxonlarga ham yaxshi tanish. U o'zbek yoshlariga ta'lim berar ekan, albatta o'zbek tilini o'rganaman deb oldiga maqsad qo'ygan. Maqsad sari ilk qadamlar boshlangan. U o'zbek adiblarining asarlarini turkchaga ham o'girmoqda. Öncelikle 21 Ekim til bayramını bütün o'zbek devleti, halkı için tebrik ediyorum. Nevai'nin dilidir, Özbek dili. Mehir dilidir, aşk dilidir. Tilga ihtiyarsız, elge etibarsız demiş Nevai. Türklerin ata mekanı, Mavera-ün-Nehir, Beşik Bolgan Uluğşehir. Şehrin üstazı Bolgan Alişir Nevai, iş bu mısraları ne kadar katta menaga ege. Til medeniyetin en mühim unsurudur. Nevai dili, kalp dili, mehir dili, Özbekistan Mavera Nehri'nin varisi, Özbek dili de Nevai dilidir. Bir nehir gibidir. Mavera Nehir, İslam temettünü tarihinin
şanlı sahifelerinden münasip joy olgan uluğ var ve muhteşem bir sivilizasya sahibidir. Bu zeminden yetişip çıkan alameler, umaralar, ulu simalar, tarihin şanlı sahifelerinde zerhal harfler bilen bitirgan. Bugünkü globalleşme devride Özbek halkının güzel dilige, kalp ve gönlükler kulfini o çivili zabaniga ihtiyaç mevcut. Özbekistan, tabii çalışıyorum, Özbek dilini öğrenmeye çalışıyorum. Talebelerime de şart kıldım Özbek dilini. Ben burada çok müşahede ettim. Özbek'te çok kıymetli eserler var. Mümtaz üstazlar var. Onlardan bazı eserleri Türkçe'ye tercüme kılmaya çalışıyorum. Özbek dili bir nehir gibi, bu hakikattir. Biz de müşterek, Türk diliyle müşterek tarafları koptur. O'zbekistonda o'zbek tilini ilmiy jihatdan o'rganish va uni targ'ib etish maqsadida bo'lgan chet ellik olimlar bugun ko'pchilikni tashkil etadi. Bu esa o'zbek tilining xalqimiz ijtimoiy hayotida va xalqaro miqyosdagi obro'-e'tibori tubdan oshib borayotganidan dalolat beradi. Darhaqiqat, biz dunyoga o'z so'zini aytgan va ikki buyuk renessans davrini barpo etgan xalqmiz. O'tmishning turli davr sahifalarini varaqlar ekanmiz, ajdodlarimizning jahon tamadduniga beqiyos hissa qo'shganiga ko'plab misollar orqali guvoh bo'lamiz. E'tibor qiladigan bo'lsak, til bayrami nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning ko'plab mamlakatlarida o'zbek tilining jozibasini, go'zalligini qadrlaydigan, o'zbek tilida yozilgan nodir asarlarni asl tilida o'qishni maqsad qilgan olimlar tomonidan keng bayram qilinmoqda.